Ko'ramiz endi. Jamshid Iskandarov top yonida çok iç tepmasa kerak. Iskandarov gol! Gurubar! Jamshid Iskandarov yana katta sahnaga chiqdi. Muxlislarni eng sevimli futbolchisi bu Jamshid Iskandarov. Iskandarov mana shu ijroni qoyilmaqom tarzda amalga oshirdi. Mavsum davomida birinchi marta emas, bir necha bor va uning hozirgi goli juda qadrli edi. 7-chi o'rindagi Bunyodkor bilan ochkolarini tenglashtirib olish mumkin. Bu jamoada ham yetarlicha bir ishtiyoq bor. Iskandarov zarba, gol! 2-chi daqiqadayoq Jamshid Iskandarov navbahorni hisobda oldinga olib chiqdi. Hujumni ko'rib olaylik va bayanga keyin qaytamiz. Uning jamoasi hujumga o'tmoqda, xavfli vaziyat Iskandarov ustidan tashlab qo'ydi. Voh, qanday gol! Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hozirgina hissiyot bilan o'yinni kuzatayotgan Babayan esa xotirjam bo'lib qoldi. Takroran ko'ramiz. Voy, ideal, qanday ofsayd haqida gap bo'lishi mumkin bu yerda. U shunchaki ichkaridan emas, tubdan chiqib keldi. Tubdan. Yerda uzatma muallifi Boltaboyev Jamshiddan Jamshidga uzatma. Top jarima maydonchasi ichida xavfli vaziyat. Nurlo To'xtasinov, yana Iskandarov. Gol! Gol Jamshid Iskandarovdan ajoyib super gol. Nurloga qarang, Nurloga. Qayerga to'pni yetkazib beryapti? Oyog'iga qanday tushyapti to'p? Chap oyoqda berilgan zarba. Oh, chiroyli gol. Chiroyli gol, mana shu turning chiroyli goliga albatta da'vogarlik qiladi. Uchrashuvda hisob ochildi. Jamshid Iskandarov vaziyatni kuzatamiz. Undan to'g'ri zarba, gol Bruno. Iskandarov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Golni shunday nishonlayapti. Chiroyli gol. Vaziyatni kuzatamiz. Undan to'g'ri zarba, gol Bruno. Iskandarov raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Golni shunday nishonlayapti. Chiroyli gol.